Namazın. Sodiq. Boshini bilan Xabarlaring bor, muhtaram yurtboshimiz olib borayotgan islohotlarni juda ko'p sohada ketyapti. Shuni bittasi aholi xonadon tomorqasidan samarali foydalanish bo'yicha izchil siyosat amalga oshirilyapti. Bo'yicha butun respublikada ishchi guruhlar butun respublika bo'ylab harakatda, targ'ibot, tashviqot, seminarlar bo'lib o'tyapti qishloq xo'jaligi yo'nalishida, aholi tomorqasidan samarali foydalanish yo'nalishida. Mana 2016 yildan boshlab muhtaram yurtboshimiz boshlagan siyosat bugun natijasini berish boshladi. Guvoh bo'lib turibmiz. Har bir mahallamizda, sakkizta mahallamiz bo'ladigan bo'lsa, sakkizta mahallamizda har bir jabhada o'sish bor, o'zgarish bor, natija bor. Eng muhimi natija bor. Mana bugun kecha tuman hokimi Ibrohim Boltayev mana shu savod punktidan aylanganlarida shu xonadonga shu mahalla faollari, raislar bildirgan, shu xonadon tavsiya qilishgan, kelib o'rganganda xonadonda tomorqadan 40 tonna anor eksporti haqida gap bo'layotganligi haqida xabar bor edi. Judayam xursand. Tuman rahbari xursand bo'ladi, hududdan yaxshi natija bo'lgandan keyin hamma xursand bo'ladi. Qishloq aholisi, xonadon egasi. Bu muhtaram yurtboshimizni siyosati. Har bir xonadon Uslubim, man qalamchadan ekaman. Shu lopatkada, lopatka enida, ikki lopatka atrofida chuqurlikka kovlab olamiz. Bir paqir suvni tashlatib, turpoq bilan ko'mamiz. Boyagi chuqurdagi suv loyga aylanadi. Shu qaysi tomonga yotish imkoniyati bo'lsa, shu qiyaroq qilib yotish tomoniga. Ko'mish paytida. Ko'mish paytida agar tikkasiga tiqilib qolsa, ko'mish paytida sinadi. Shu yotish qaysi tomonga yotish bo'lsa, shu tomonga qiya bo'lsa, yotishga sinmaydigan holat bo'lib qoladi. Bu mart oyidan boshlab, mart ketsa, uyiga borib shu anori bo'ladi, mevasi bo'ladimi? Yanada yaxshilanishga harakat qilsa, "Yashil makon" aksiyasi ketyapti. Ana loyihasi boshlandi-da, Muhiddin aka. Bu degan narsa, men o'ylayman, shuncha odam hozir 70-80 ta odam kelgan bo'lsa, borib hech bo'lmasa 10 tupdan anor ekan. Anor ekkan, anor u Mudir aka, otangizni bo'lsin, ruhlariga bo'lsin. Dadangizni. Birinchi hajga borgan otaxon qishloqdan birinchi boruvdilar-ku. Birinchi o'zlari boshlavdilar-da ekishni. Ha. Siz davom ettiribsiz. Rahmat sizga ham. 60da endi bular 60% to'ygandan keyin hali chalaroq, hali yana bir oylar turadi. Ha. Kirish, tomorqachilik madaniyatini puxta egallagan, shuningdek jamoat ishlarida faolligi bilan aholi o'rtasida alohida hurmatga sazovor bo'lgan eng namunali tomorqa egasi Sodiqov Ahmadyor Habibullayev tuman hokimining tashakkurnomasi bilan taqdirlanadi. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Yangamga bering. Bu endi Ha, namunaviy simvol. Bu hali oldinda endi bu.